Bismillahirrahmanirrahim. Avvalo Allohimga hamd va sanolar bo'lsin. Bizni inson qilib yaratgan Allohim mana shirindan shakar farzandlarni beribdi. Farzandlarimni farzandi Mirjalol sevikli nevaramga baxt tilayman. Allohim baxtli bo'lsin, qo'sha qarisin, vali bo'lsin, o'zidan ko'paysin. Xudoya yayrab, yashnab, serfarzand, serdavlat bo'lsin. Elimizga, yurtimizga chiroyli kadrlarni nima qilsin, Xudoya o'zlariga o'xshab serfarzand, serdavlat bo'lsin. Yana elga haqiqat to'ylarga kelish nasib qilsin hammamizga. Sog' bo'linglar, rahmat, yashanglar. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Avvalambor xush kelibsizlar. Xonadonimizga, mana farzandlarimizga baxt tilayman. Mustahkam oila qursin, hamisha quvonchli kunlari ko'p bo'lsin. Kelayotgan kelin emas, qiz bo'lsin. Mana qizimiz yo'q, birinchi qizimiz bo'lib kelyapti. Xudo xolasa borishli kelishli quda bo'laylik, Xudo tomonlar bilan ham. Hammalaring xush kelibsizlar. Farzandlarimizga baxt, quvonch, omad tilayman. Завороженный закатом, держу тебя за руку, ты рядом. Бьются волны под звездопадом, отражая сердце моим жадом. Завороженный твоим взглядом, держу тебя за руку, ты рядом. Бьются волны под звездопадом, отражая сердце моем. Покинув дом, никого не ждем. Вдвоем, сломал я. Повсюду гром, все проблемы над зонтом. Пойдем, рискнем, Закат в небе догорал, в ее взгляде океан мерцал. Мы влюбленные наивно при луне. Я нашел, что искал. Завороженный
qadam Тяжу тебя за руку, ты рядом Бьются волны под звездопадом Отражая сердце моим жадом Завороженный твоим взглядом Держу тебя за руку, ты рядом Бьются волны под звездопадом Отражая сердце моим жадом Dardlaringiz to'kib soching yayrasin dil Armonlarga to'lmasin hech ko'ngil Omadimni hadiya etdi qarang taqdir Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona
Ha Muzaffar aka. Nima deysiz? Bizda kelmaydi. Muzaffar aka? Yo'q, bitta narsa. Shu eng yaqin jo'nasi kim? O'shanda o'tiribdi, o'tiribdi. Yo'q. Yo'q, kiradi bizda. Olib kiramiz. Suriling, suriling. Joylashtirgan. Qani, omin bo'lyapti. Telejon. Mana joy. Bo'ldi. Qaysi yapsa yurini urmasin. Anonga hadib qo'y. Buni yechmabsan-a? Yo'q, davay. Ma'lum yo'ga ammo Chiqaring, chiqaring. Do'stim. Yo'q, qo'shib beraveringlar, qo'shib. Barman yurgan ekan. Ha, do'ppini aylantirib o'ringlar unda. Ha, do'ppini. Voy ber. Buni aylantirib olib, siz odam o'ting. Ha, sizlar yangi kirgizinglar odamni shu o'tirmaylar. Davay. Bularga yurgansan cho'mag'ini deyman. Tomondan aşağı. Boy koy tez. Davay, endi yoqqa ket. Mana. Qani bor. Bu yerda 2 kilolar chiqadi. Bunu yigitlar sirdirmish qilib. Ha, to'qqizda kevalar. To'qqizda kevalar. Yo'q, yo'q. Babamız qayerdan Ama yetti mi? Böyle mi? Bana nikoh hoşlan, Oladı. O var yine nikoh hoşlan. Aylantirganı. Yevarasida bir qo'shib bo'ldi. Ha, bo'ldi.
Buni nima hanaga yetkizish kerakmi? Qotgan toshlar bo'lib, doyoqlarni beri badavat qo'ydilar. Endi saat xotirjamlik, yurtimiz tinch bo'lsin, yurishimiz yaxshi bo'lsin, mana shunaqa to'ylar ko'plab bo'lsin. Borgan joyda uni yaxshi hayot kechirishni ularga nasib qilsin. Doim baxtli shunaqa xursandchilikda yurish nasib qilsin. Amin.
barcha aziz mehmonlarimizga xush kelibsizlar deymiz. Allohimning nazari doimo sizlarda bo'lsin u qalbingiz yanada iymonga to'lsin. Shukrki yetkazdi ulug' kunlarga, bugungi ayyom muborak bo'lsin. Avvalambor assalomu alaykum. O'zining yaxshi niyatlari ila, o'zining qutlug' qadamlari ila bugungi ajoyib to'yxonamizga tashrif buyurgan baxtibor, baxtiyor insonlarimiz, qora ko'zlar u shirin so'zlar, aziz do'stlar, duogo'y otaxonlar, mu'nisa onaxonlar, xonadonimizning farishtasi, uyimizning sarishtasi bo'lgan aziz ayollarimiz, aziz mehmonlarimiz, Pop shahridagi eng ko'rkam muhtasham saroylardan biri Diyor tantanalar majmuasiga yana bir bor xush kelibsizlar deymiz. Bugun ushbu dargohda ajoyib kun, ajoyib tantana. Bugungi kechamizni sababchilari, baxtli, baxtiyor insonlari mana shu fayzi davramizda to'yboshlarimiz Mirzobidjon va Umidaxonlarning farzandlari Kiyoto'ramiz Mirjaloljonimiz qolaversa, kelinoyimiz Muattarxon singlimizni mana shu visol oqshomida ushbu dargohga tashrif buyurgan barcha siz aziz mehmonlarimizni yana bir bor xush kelibsizlar deymiz. Oldingizga qo'ygan noz ne'matlarni bemalol olib, tanol qilib turaverasizlar. Mana bugun sizlarning xizmatlaringda o'zining ajoyib kuy va qo'shiqlari bilan xalqimiz ko'nglidan joy olib kelayotgan xonanda, o'zining jonli ijrodagi qo'shiqlari bilan millionlab muxlislariga ega bo'lib borayotgan, qolaversa elimizni, yurtimizni, xalqimizning ajoyib to'y-u tantanalarida o'zining kamarbassa xizmatini ayamay kelayotgan jonli ijro sohibi Qobiljon Parpiyev boshchiligidagi sozandalar guruhi mana shu davramizda xizmatda. Qolaversa mana shu xonadon egalarining sohiblarining iltimoslariga ko'ra mana shu mehmon san'atkorlarimizdan bor hozir tashrif buyurishadi. Barchalarga yoqimli ishtaqa tilaymiz. Bugungi ajoyib kechamizni yuqori tasvirlarda muhrlab borayotgan, tasvirlari juda ham sifatli bo'lgan, shu sohaning haqiqiy kuchli mutaxassislaridan tashkil topgan, eng muhimi Manaman degan studiyalarda ortda qoldirib kelayotgan Xurshidbek ukamiz boshchiligidagi Visol Media studiyasining ajoyib ijodiy jamoasi bugun mana shu davramizda xizmatda bo'lishadi. Qanaqangi talab, istaklar bo'lsa albatta kelib bemalol murojaat etaverasizlar. Mana shu kelinimiz ozgina uzoqda bo'lgani uchun kuyovlar tashrif buyurgunga qadar mana shu kechamizni boshlab turaveramiz. Sizlarni qimmatli vaqtlarini o'g'irlamay mana shu o'yin kulgularni davom ettirib turamiz. Bugungi ajoyib kechamizni ochib berish uchun davramizga xonadonimizning kattalari, duogo'ylarimizni fayzli davramizga taklif etsak, davramizga Sobirjon tog'amizni, Ulfatayxon onamizni, Ismoiljon akamiz bilan birgalikda Rahimaxon onalarimizni fayzli davramizga taklif etsak, davramizga tashrif buyurgan siz aziz mehmonlarimizga 2 yoshimizga chiroyli tilaklarni, chiroyli duolarni bildirib bugungi ajoyib visol oqshomi kechasini ochib bersalar, keyin mana shu mehmonlarimizga davronobatini bersak. Kelasizlar, marhamat. Farzandlarni, nevaralarni kecha-yu kunduz mana shu baxt kamolini o'ylab, iqbolini o'ylab yaratgan Allohimdan ularga uzoq umr so'rab, doimo duoda bo'lgan duogo'ylari xonadonimizning kattalari davramizga tashrif buyurasizlar. Kelasizlar, marhamat. Sobirjon tog'amiz, Ulfatayxon onamiz, Ismoiljon akamiz, Rahimaxon onalarimizga bugungi ajoyib fayzli to'ylar yana bir bor qullab bo'lsin deymiz. Kelinglar, marhamat. Davramizga onalarimiz, otalarimiz, tog'alarimiz, kelinglar, marhamat. Sobirjon tog'a kelyapsizmi? Ulfatayxon onam qoldilar. Keling, marhamat onajon. Rahimaxon onamizni, qolaversa Ismoiljon akamizni davramizga taklif etamiz. To'ylar qullab bo'lsin. Marhamat. Avvalo yaxshi kunlarda o'tiribmiz. Bugun yaxshi kunlar o'tibmiz. Doimo ana senim Ulfatayga ular nevaralarni chiqaribdi. O'tgan pochamni uxlashib bo'lsin. Yo'llar obod bo'lsin. Pochamni uxlashib. Mana Mirzobit ham mana qilyapti. Shu aytaman, sizlarga aytamanki, to'ylar bo'laversin. Mana nevara chevarani ko'rdik. To'ylarga baraka bersin. Doim ishlarga omad, pochamni uxlashib bo'lsin. Ishlarga omad bersin. Baxtli saodat bo'lsin. Beshi to'ylari hammasiga nasib qilsin. Qanaqa mana seni qanaqa? Bakili. Bakili. Bitta rasm olib qo'ying menga. Bari gap. Nima? Doim bir Yashay, rahmat. Yashay. Assalomu alaykum. Mana shu tabarruk ko'shanaga kelgan aziz mehmonlar.
Ukajonlar, o'g'lim o'rtog'i, qizim o'rtog'i, nabiralarim o'rtoqlari xush kelibsizlar. Qadamlaringga hasanatlar bo'lsin. Mana bugun juda ham chiroyli xursandchilik kun. Avvalo Umidaxon bilan o'g'lim qo'sha qarisin. Farzandlarini baxti kamolini ko'rsin. Jondan aziz nabiramga uzoq umr, baxt, saodat tilayman. Mirjalolim ham sevgan yorim bilan baxtli bo'lsin. Serfarzand, serdavlat bo'lsin. Yana yilga hammamiz aqiqa to'ylarga kelib, yana mana shu yerda xursandchilik bilan o'tirish nasib qilsin. Xush kelibsizlar. Rahmat kelganingizga. Assalomu alaykum hurmatli aziz mehmonlar. Xush kelibsizlar yana bir bor. Allohim Parvardigor har banda farzand ko'ribdiki, baxt kamolini qo'shgani bilan birga ko'rsin. Allohim nabiralar berib quvontirgan mana shunday kunlarga yetkizgan Allohimga hamd va sanolar, shukronalar bo'lsin. Allohim shatlarga keltirganga shukr. Kelaturgan kelinimiz Xudoya Mirjalol bilan baxtli bo'lib, kelin bas qizimga qiz bo'lib kelsin. Ota-onalari qo'sha qarisin. Baxtiga mana biz buvalar ham Xudoya shularni baxtiga sherik bo'lib, kevaralar boqishni Xudo nasibi ro'za aylasin. Oldilaringga qo'ygan nozi ne'matlarni yeb, o'ynab kulib, yayrab ketishlaringni so'rayman. Ilohim hammamiz mana shunday yaxshi kunlarda, yaxshi joylarda birga bo'laylik. Yana bir bor xush kelibsizlar, yashanglar. Tanjonlarning sog' bo'lsin, umrlaring uzoq bo'lsin. Chiroyli duolar bilan kechamizni ochib oldik. Kechani yaxshi o'tishi sizlarga bog'liq. O'yin kulgini o'zingizdan boshlayapsizlar. Duo go'ylarimiz davrada. To'ylar qutlug' bo'lsin. Qobiljon, Farfiy kuylari marhamat. Yashasın. Fakat olgana o'xshaydi bu damlarda alam g'amlar. Fakat olgana o'xshaydi bu damlarda alam g'amlar. Ey o'sha damlar, o'sha damlar. Davrada to'y bolalarımızın jondan aziz bu jonlariga, dadajonlariga to'ylar muborak bo'lsin. Ilsin bilan o'tgan o'shal damlar hani ilsin bilan o'tgan o'shal damlar faqat qolganiga o'xshaydi bu damlarda alamlar. Faqat qolganiga o'xshaydi bu damlarda alamlar. Ey o'shal damlar, o'shal damlar.
bilinmas bazı bir kemler yığlasam gözleri namlar Rahmat Qobiljon. Ozga o'zlar qo'shilaversin. Mana ajoyib kechamizni chiroyli duolari bilan, chiroyli o'yin kulgular bilan ochib oldik. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shu fayziy davramizga tashrif buyurgan aziz mehmonlarimizdan mana shu davramizga to'y boshlarimizni Namangan shahridan kelgan qo'shnilarni davramizga taklif etsak, mana shu davramizga Miyassarxon opamiz, Munojatxon opamizni fayziy davramizga taklif etsak, mana shu mehmonlarimiz nomidan, qo'shnilar, mahalla ahli nomidan bir chiroyli tilaklarni, duolarni bildirib qo'ysalar. Kelasizlar marhamat, davramizga demak, yon qo'shni, jon qo'shni deyishadi. Qolaversa, uzoqdagi qarindoshdan deydi, yaqindagi qo'shni yaxshi deydi. Nima xizmat bo'lsa chiqib bajarishadi. Kelasizlar marhamat, Namangan shahridan kelgan aziz mehmonlarimiz, qo'shnilar, Miyassarxon opamiz, Munojatxon opamizni fayziy davramizga taklif etdik. Kelinglar marhamat. Yangi hayot tonglari otar u sevinchdan ko'z yoshlar shash qator. Har eshikda sovchilar qator. Kelur mehmon har qutlug' uyga, barchamizni yetkazsin to'yga. Shodliklardan munavvar jahon u dasturxondan noz ne'matlar taxt. Oshiqlarga hamroh bo'lsin baxt. Kelur mehmon har qutlug' uyga, sizni bizni yetkazsin to'yga. Mehmonlarimiz xush kelibsizlar deymiz, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Ushbu shodiyonaga, to'y bazmga yig'ilgan aziz mehmonlar, barchalaringizga xush kelibsizlar deymiz. Biz ham hozir kelin olayotgan qatorida bo'lib, Umid opamga kelayotgan kelinimiz qiz bo'libsin. Ilohim baxtli hayot, o'zlari nimaki orzu qilishgan bo'lsa, barchasini birgalikda ko'rishlik nasib qilsin. Bularga esa ota-onalarni eng katta orzusi bolalarni, farzandlarini baxtini ko'rish, rohatini ko'rish va ular bilan birga sihat salomatlikda umr guzaronlik ko'rishlikni tilab qolamiz. Doim baxtli bo'lsinlar. Endi biz so'zsiz isboti bo'ladi. Davramizga mana shu mehmonlarimizni taklif etamiz. Namangan shahridan kelgan aziz mehmonlar to'ylab qilamiz. Qirolicham ko'chaga chiqib, qirollarning qiroli keldi marhamat. Gelmedin to'g'risini joniga jon berishlarimni ishonmasang oynadan qara olmag'andi kelishlarimni gelmedin to'g'risini joniga jon berishlarimni ishonmasang oynadan qara olmag'andi kelishlarimni qo'llarimni qayron yuragim sen tomon yiptirlamoqda qo'shnilardan uyalma jonim sevarkan deb pichirlamoqda qirolicham ko'chaga chiq qirollarning qiroli keldi senga berib shirin va'dalar seni olib ketgani keldi qirolicham ko'chaga chiq qirollarning qiroli keldi senga berib shirin va'dalar seni olib ketgani keldim. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shu fayziy davramizga xonadon egalaridan taklif bo'ldi. Mana shu ushbu xonadonda hurmat qilib kelgan aziz mehmonlarimizdan ustozimiz
O'ktam shoirni poeziya davramizga taklif etsak, mana shu davramizga tashrif buyurgan aziz mehmonlarga 2 yoshga qolaversa o'zlarining chiroyli she'rlari bilan mana shu kechamizni bir boyitib bahramand etib bersa, marhamat davramizga demak tashqarida bo'lsa aytvorasizlar, sizlardan iltimos qilamiz. Ustozimiz O'ktam shoirni davramizga taklif etamiz. Bu insonni she'rlarini eshitmagan odam bo'lmasa kerak. Ajoyib inson, mana shu davramizga taklif etsak, kelasizlar marhamat. Yo'lingizda ko'zi nigoronu bolam deydi, har nafas, har on. Dunyodagi eng aziz inson onangizni ehtiyot qiling. Ko'zlariga yashiringan nam ko'rsatmaydi yutsa ham alam. Panohingiz qoyadek bardam, otangizni ehtiyot qiling. Shirin so'zga qalbi intizoru, kech qolsangiz kutuvchi bedor. Mehringizga qilmay unizor, ayolingiz ehtiyot qiling. Savob yozsin har bir kuningiz, osoyishta o'tsin tuningiz. Alloh qilsin uzun umringiz, o'zingizni ehtiyot qiling. Guldiroz Qasaniyasi davramizga ustozimiz O'ktam shoirni davramizga taklif etamiz. Marhamat ustoz. Endi bitta qarsak javob beringlar. Assalomu alaykum. O'ylab qarasam dunyoda juda qo'shiq ko'p ekan. Lekin shu qo'shiqlarning ichida bittasi bor. Eshitsam yuragim hapqirib ketaveradi, mazza qilaman. To'ylar muborak qo'shiq. Ilohim, ilohim, katta kichik hammalaringizni xonadonlaringizda to'ylar muborak qo'shig'i albatta yangrasin. Joningizni berib boqqan farzandlaringiz o'g'illar kuyov bo'lsin, qizlar kelin bo'lsin, yaxshi kunlarga yetib beringlar. Bir yigit hovlida tursa, otasi kelib yelkasiga qo'lini qo'yib savol beribdi. O'g'lim, kim zo'r? Ota, men zo'rman. Ota hayron, "Ey bolam, kim zo'r? Men zo'rman ota." Otani dili og'rib bir 7 qadam yurib adashib ketdi, bola yoshlik qildi-da, yana bir marta so'rayman. Lekin so'ragani endi holi yo'q. Bolam, kim zo'r? Otajon, siz zo'r. Hozir savol berganimda boshqa gap aytuvding. Otajon, siz savol bergan paytda yelkamda qo'lingiz turadi. Agar yelkamda qo'lingiz tursa, mendan zo'r odam bormi? Ilohim, kelin kuyovlarning yelkasida har doim otasini, onasini qo'li bo'lsin, bobo buvilarning qo'llari bo'lsin. Yoshlarimiz zo'r bo'lsin, baxtli bo'lsin, kamlik ko'rmasin. Bo'ridan qo'rqma bolam, bo'ri ham deydi. Banda bo'ridan battar odamni odam yeydi. Gohi suq ko'zi bilan, goh shirin so'zi bilan azangda aytar ulan, odamni odam yeydi. Rost qidirma dunyodan, do'st qidirma dunyodan, qo'rqmay hatto Xudodan, odamni odam yeydi. Bitta sarson menmidim, narxi arzon menmidim, yig'lama qolsang yetim, odamni odam yeydi. Bo'ridan qo'rqma bolam. Jamolxon, onaxon qaytdilar. Bu yigit meni to'yga taklif qildi. O'sha kelmaslikda iloji yo'q ekan. Sabab onam muxlis deyaptilar-da. Bu gapni eshitish menga juda ham qattiq ta'sir qildi. Onam uchun kimsiz bo'lmaydi. Boramiz, shu yurt xizmatiga tug'ilgan insonmiz biz. Shu yurt xizmatini qilamiz. Onaxonni yoniga olib borasiz endi meni. Shetdamilar? Bu dunyo tez qaytadigan dunyo. Bir pasda qaytib qoladi. Kim otasini yaxshi ko'rsa, onasini yaxshi ko'rsa, o'zim bormoqchi edim yoningizga. Assalomu alaykum. Muborak bo'lsin. Mana shunaqa qo'ligil yigitlarni tarbiya qilganingizga rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Tez qaytadi-da, ertaga farzandlaringizdan Xudo xolasa qancha muhabbat bo'lsa, o'shancha muhabbat ko'pi bilan
farzandlaringizdan qaytsin. Onamga olib bordim 4 ta kulcha non. Bolangga olib bor dedi-ya onam. To tonggacha yig'ladi osmon. Uning bilan yig'ladim men ham. Ko'zlariga tikildim qarab, bu ko'zlarda turardim o'zim, sochidagi qormidi yorab. Qayerlarda edi-ya ko'zim. Men negadir asal olmadim. Yo olgani yo'qmidi pulim, kimlargadir sovg'a bir quchoq. O'z onamga yo'qmidi gulim. Alla kimga qilgan sovg'amiz hatto ochilmaydi, pisand bo'lmaydi. Xursand bo'lsin deya tuqqan onamiz bir juft paypoq olish esga kelmaydi. Men notavon, buyuk notavon, yolg'izimsiz otamdan qolgan azizimsiz meni onajon, dardlar tortib charchagan, tolgan. Opa ukalardek kechirdik hayot. Xuddi opamdayin ahvol so'raman. Siz meni volidam, onamsiz hayhot. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Onamga olib bordim 4 ta kulcha non. Bolangga olib bor dedi-ya onam. To tonggacha yig'ladi osmon. Uning bilan yig'ladim men ham. Rahmat. Shu Mushtipar onaxon uchun qarsilatib qarsa chop qo'yinglar. Noningiz sog' bo'lsin. Rahmat, rahmat. Zerikib qolmadilaringmi? Zerikmagan bo'lsalaring bironta she'r o'qib beraman. Mendan nima qolar? 2 misra she'r. 2 sandiq kitob, bir uyum tuproq. Odamlar ortimdan nima desa der, men seni o'ylayman o'zimdan ko'proq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Uyda yotibman u, sezib turibman, ko'kda ketayotir qushlar qaytishib, xayrlar yog'dirib qanotlaridan xasta shoiriga vido aytishib bor. Men uchun ham ularga qo'lqoq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Ularni men yana ko'ramanmi? Ayvondan odamdek kuzata olmadim. Kuz to'ylar boshlandi. Yuragim pora. Bitta qizimni ham uzata olmadim. Demak, taqdir ekan to'y ko'rmay o'lmoq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Hop, hop. Bo'ldi. Yashang. Bitta qarsa chop beringlar shu akamga. Ana sizga qarsanglar. Hozir she'rga aralashib ketasizda, keyin xafa bo'lishuvmi? Rahmat, mana shular bilan shina ko'p bo'lardi. Avvalo kelgan mehmonlarga omad bersin. Doimo ishlariga omad bersin. Men cho'la gavraga bersin. She'rlarim uzoq bo'lsin. Mana shu kelin o'lyapti, she'rlar baxtli sog'liq bo'lsin. Topqal cho'liga biz omadingiz bersin. Yashang, rahmat. Rahmat, rahmat. Oftobsan sendan bir soyaman ota. Sochni oq, ko'ngilni esa bosar g'am. Ona senga nafim tegmadi hatto ostonang qo'rigan kuchugingcha ham. O'sha sodiq itni do'stdek qucharman. Men bugun kuchuklar uchun icharman. Olamdan uyingga bo'yladim inim, ushoq joningda hech ko'rmadim tinim. Holing ne kechgani xayolimda yo'q. Men faqat o'zimni o'yladim inim. Akalik to'nini endi yecharman. Men bugun kichiklar uchun icharman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelin-kuyov kelgandan keyin doxilisi qolganini aytib beraman. Omon edi ko'rishinglar. Rahmat. Rahmat ustoz. Omadingiz bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Endi mana shu fayzli davramizga, mana shu kelin-kuyovlarimiz kelgunga qadar mana shu taklif bo'ldi davramizda. Albatta kelin-kuyovlar kelgandan keyin davra navbati yoshlardagi bo'ladi. Unga qadar mana shu davraga tashrif buyurgan mehmonlarimizni, sinfdoshlarni, qo'shnilarni davramizga taklif etamiz. Bir yaxshi tillarda bildirib bu o'yin kulgini davom ettirib turaveramiz. Mana shu fayzli davramizga tashrif buyurgan aziz mehmonlarimizdan taklif bo'ldi. Umidaxonning sinfdosh yigillari
sinfdosh qizlarni davramizga taklif etar ekanmiz. Mana shu davramizga sinfdoshlardan taklif bo'ldi. Ajoyib inson Abrorjon ukamizni davramizga taklif etar ekanmiz. Qolaversa, ular bilan birgalikda Akmaljonni davramizga taklif etsak, sinfdosh qizlar nomidan Dildoraxon, Xurshidaxonlarni davramizga taklif etamiz. Kelasizlar, marhamat, Fayziya davramizga tashrif buyurgan aziz mehmonlardan demak, Abrorjon, Akmaljonni, qolaversa Dildoraxon, Xurshidaxonlarni Fayziya davramizga taklif etamiz. Ey yaxshilar, yaxshi kun tark etmasin sizni hech u toli chetlab o'tmasin har bir o'g'il qizni hech. To'ylar ko'rsin har banda, elga yozsin dasturxon, yayrab yashnab o'tirsin shu to'yda mehmon u mezbon. Qobiljonlar kuylasin, yangrasin sho'x yallalar, o'ynab kuling azizlar, g'animat bu pallalar. Shuhrat shonning niyati, el tinch bo'lsin, to'q bo'lsin, jannat makon bu yurtda. Balo qazo yo'q bo'lsin deymiz. Bizning elimizga, yurtimizga faqat yaxshi kunlar, to'ylar yarashadi. Har birimizning xonadonimizda faqat quvonchli lahzalar, to'ylar bo'lsin. Kelinglar, marhamat, sinfdoshlar. Davramizga tashrif buyurgan aziz mehmonlarimizdan sinfdoshlarni taklif etdik. Abrorjon kelasiz, marhamat. Qolaversa, Akmaljon, Dildoraxon, Xurshidaxonlarga xush kelibsizlar deymiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Mana shu fayzli yoshlarga yig'ilgan aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun biz dugonam Umidaxonning o'g'illari Mirjalolni to'y oldi bazmga yig'ilib turgan ekanmiz. O'zimga berilgan ushbu fursatdan foydalanib, yoshga baxt tilayman. Doimo baxtli bo'lsin. Assalomu alaykum. Mashtuxonaga yig'ilgan aziz mehmonlar. Mana bugun dugonam Umidaxonning o'g'illarini nikoh to'ylari ekan. 2 yosh baxtli bo'lsin. Assalomu alaykum. Mashkachaga yig'ilgan aziz mehmonlar. Sinfdoshimiz Umidani ham o'g'li baxtli bo'lsin. 2 yoshga baxt tilaymiz. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, mezbonlar. Fursatdan foydalanib Mirzobit akami, sinfdoshimiz Umidalarni o'g'illari Mirjalol va bir umrli umr yo'ldoshlari muvaffaqiyatlarga baxt, saodat, omad tilayman. Sog' bo'linglar, hammangizga rahmat. Endi mana shu davraga so'z isbotlanadi degandek, barcha sinfdoshlarni davramizga taklif etamiz. Umidaxonning sinfdoshlari, mehmonlar, sizlar ham chiqib o'ynaverasizlar, davramiz keng. Qani marhamat. Qobiljon, Parpiy keling, marhamat.
kabutar mı yoki baring Oy yüzü dilbar bunchi chirayli Qoqma kabutar mı yoki baring Oy yüzü dilbar bunchi chirayli Maliknim hamisha Qandan qudum hamisha Dardagi dil azari Davon demishan Maliknim hamisha Qandan qudum hamisha Chagi dil azari Ishtiri demishan Yor biyor Dildor biyor Dilamra mudi Yor biyor Yor biyor Dildor biyor Dilamra mudi Yor biyor Canimga can berishlarim Isholmasang oynadan qara Almag'andi kelishlarimni Qo'llarimni qaynadi yuragim Sen tomonga bitirlamoqda Qo'shnilardan uyalma jonim Sevargani bichirlamoqda Qirolicham ko'chaga chiq Qirollarning qiroli keldi Senga berib shirin va'dalar Seni olib ketgani keldim Qirolicham ko'chaga chiq Qirollarning qiroli keldi Senga berib shirin va'dalar Seni olib ketgani keldim Gülen düşüp seni atardım Sana fırsat olmaklık düşün Zor sana rüylem zamanım Çıkan seyir aynalardı Ağır boyu yol çalanırdı Yakşılamır tanıştırardı Eski sefer köşelerdi Kraliçem köşe geçti Kralları kralı geldi Seni verip şirin vadalar Seni alıp gitgeni geldim Kraliçem köşe geçti Kralları kralı geldi Seni verip şirin vadalar Seni alıp gitgeni geldim Doğrusunu al Canınga can berishlerim Ishonmasang oynadan qara Almag'andi kelishlarimni Qo'llarimni qaynoq yuragim
bo'linglar, salomat bo'linglar. Sinfdoshlarga ham rahmat, mana davramizni ancha qizdirib berishdi. Mana shu fayziy davramizga Mirzobidjon, Umidaxon to'y boshlangandan beri to'yda nima kamiz bor, bizdan nima xizmat deb yo'llarida yelib yugurib kamarbasta xizmat qildirgan eng yaqin insonlarni, inilarni mana shu fayziy davramizga taklif etsak, davramizga opajonlari Gulchehraxon, qolaversa akajonlari mana shu Bahramjon akamizni, ular bilan birgalikda akajonlari Dilmurodjon aka, Marvaridxon opalarni, Jasurbek, Nargizaxon, Jamoliddin, Mohiyatxon akalarimizni, opalarimizni, singillarimizni mana shu fayziy davramizga taklif etsak, chiroyli tilaklarni, duolarni bildirib qo'ysalar. Kelasizlar, marhamat, mana shu sizni bizni oldimizga ajoyib dasturxonlarni bezab, juda katta terganlarni ko'rgan bozor ucharlari bormi, nimaiki xizmat bo'lsa, haqiqiy yurakdan xizmat qilib bajarib turgan Mirzobidjonni, Umidaxonni eng yaqin insonlari. Davramizga tashrif buyurasizlar, chiroyli tilaklarni, duolarni mana shu kioshga bildirib qo'ysalar. Kelinglar, marhamat, davramizda borlarmi? Bahramjon aka, Gulchehraxon opalar, Dilmurodjon, Jasurbek, Jamoliddin akalarimiz, qolaversa ular bilan birgalikda mana shu Marvaridxon, Nargizaxon, Mohiyatxon opalarimiz, singillarimizni fayziy davramizga taklif etdik. Oila aslida muqaddas dargoh. Poklar qadam bosar ostonasiga, ne taqdirlaydi, bog'laydi nikoh, umrini yozib poyu peshonasiga. Qo'llariga taqilgan tillo uzuklar baxtli yashamoqning sirli muhridir. Dunyoni allalar oltin beshiklar, ota-onalarning baxtu mehridir. Assalomu alaykum. Mana shu fayzli koshonaga yig'ilgan aziz mehmonlar. Avvalambor xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Mana bugun biz jiyanim Mirjaloljon, qolaversa kelinimiz bugundan boshlab bizning oilamizda a'zosi bo'lgan Muattarxonning nigoh bazmiga yig'ilgan ekansizlar. Men barchalaringga xush kelibsizlar deyman. Avvalo kelganlaring uchun rahmat, barchalaringni bizlarni hurmat qilib. Kelinlarimiz baxtli bo'lsin. Uzoqchilik ekan, jicha kechga qolishdi. Xafa bo'lmay, yeb ichib, shu bugun o'ynab kulib ketinglar barchalaring. Xafa bo'lmaysizlar, xush kelibsizlar hammalaring. Baxtli bo'lsin kelin-kuyovlarimiz. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Mana bugun go'zal koshonada akamni to'ng'ich farzandlari Mirjalolni nigoh oldi bazmida turibmiz. Avvalambor akam bilan opam baxtli bo'lsin. Shu farzandlarini rohatini ko'p yillarda rohatda ko'rish nasib qilsin. Kelayotgan kelinimiz ham kelinmas, opamga birinchi qiz bo'lib kelsin. Rizqi ulug' bo'lsin hamisha. Barchalaringga mana shunday to'ylar qilish nasib qilsin. Kelinimizni qutlug' qadami barchaga ezgu tilaklar bilan barchani niyatini orzuga yetkazadigan ajoyib bir tuyg'ularni olib kelsin xonadonimizga. Xush kelibsizlar. Oldilaringga qo'yilgan noz ne'matlardan bemalol yeb ichib, xursand bo'lib kelsalaring, biz ham xursandmiz. Rahmat.
yığıldı Mihribanım zanadım sana da yaşaları Amrşidir Mehmet yaşa dedi Amrşidir Mehmet yaşaları Şiir yazılar, şudalar yazılar Çım sana var şiirin bana Üzmeri var aynam, üzmeri var aynam Gelin düşer bir gel uyla Üzmeri var aynam, üzmeri var aynam Gelin düşer bir gel uyla Gürsem sizli imamları Hürgen cayım bular sarayı Gürsem sizli imamları Hürgen cayım bular sarayı Var yanı seylen çırayı Ya babam oynaysiz Hani yakın oynaysiz Ya babam oynaysiz Hani yakın oynaysiz Gecesine ay yollamaz gecesine Udu girsem gecesine ay yollamaz gecesine Girip değilim gecesine Yalan oynaysiz Hani yakın oynaysiz Yalan oynaysiz Hani yakın oynaysiz Rahmat, sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Aziz mehmonlarimiz, mana dasturxonlarimiz sharqona, shohona, qolaversa milliy taomlar bilan bezatilgan povurlarimiz tomonidan mana shu birinchi suyuq taomlar dasturxonlarga tortiq etildi. Barchaga yoqimli ishtaha tilaymiz. Mana shu fayzi davramizga tashrif buyurgan aziz mehmonlarimizdan hamkasabalarni davramizga taklif etar ekanmiz. Hamkasabalar nomidan Firuzaxon opamiz, Rohilaxon opamizni fayzi davramizga taklif etsak, qolaversa gap jo'ralar ham davramizga tashrif buyurishgan. Gap jo'ralar nomidan Shahnozaxon, Ilmiraxonlarni fayzi davramizga taklif etsak, chiroyli tilaklarda, duolarda bildirib qo'ysalar. Kelasizlar marhamat mehmonlarimiz demak hamkasabalar Firuzaxon, Rohilaxon opa, gap jo'ralar Shahnozaxon, Ilmiraxonlarni fayzi davramizga taklif etamiz. Yelkasiga turmush yuklarini tutgan u tinmagan halovat sirin unutgan. Gohida sabrda ming azob yutgan, shukrona ruhidan to'qlangan ayol dunyodagi eng aziz muqaddas ayollarni taklif etdik. Kelasizlar marhamat mehmonlarimiz. Avvalambor xush kelibsizlar. Marhamat. Assalomu alaykum. Mana shunday chiroyli shodiyonaga yig'ilgan aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun biz Umidaxon hamda Mirzobitlarni mana shunday quvonchlik shodiyonalarga yig'ilgan ekanmiz. Mana shu Mirjalol bilan va Mattarxonlarga uzoq umr, sihat, salomatlik, baxt, saodat tilayman. Shu ota-onalariga orzu havas qiladigan kelin-kuyovlardan bo'lishsin. Nima niyat qilishamiz, niyatlariga yetishsin. Umidaxon, qanisiz? Umidaxon ash kollektivimizda o'sha otimiz, qo'llovimiz
alaykum. Mana shu fayzli nimaga yig'ilgan aziz mehmonlar, xush kelibsizlar deyman. Umidaxon, sizni tabriklayman. Farzandlaringizni mana shunday baxtli onlarida sizni chin dildan tabriklayman. Ilohim mana shu kelayotgan qizalog'imiz, yangi mehmonimiz qadamlari qutli, barakali, omadli bo'lsinlar. Mana shu farzandlaringizga men dunyodagi eng yaxshi tilaklarni tilayman. Mana shu farzandlaringiz bir orqali mana shu o'zingizni yaxshi niyatlaringizni, hamma ezgu niyatlaringizni birgalikda ko'rishlikni tilayman. Ilohim sizni baxtingizga, ikkala onajoningizni umrlari uzoq bo'lsin. Doim yoningizda bolam deb turishlikni Allohdan chin dildan so'rayman. Yana bir bor tabriklayman. Baxtli bo'lsin farzandlaringiz. Barcha farzandlaringiz baxtli bo'lsin. Assalomu alaykum. Shikoshonaga yig'ilgan aziz mehmonlar. Avvalambor Umid opa, to'ylar muborak bo'lsin. 2 yosh qo'sha qarisin, o'zlaridan ko'paysin. Xizmatingizni qiladigan qizdek kelin bo'lsinlar, Allohim. Barcha farzandlaringiz o'zingiz orzu havas qilganday farzand bo'lsin. Allohim Muzofot akam ham umrlari uzoq bo'lib, doimo baxtli, saodatli umr kechirib yuringlar. Rahmat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana bugun Umid opam bilan Muzofot akamijondan aziz farzandlarim Mirjaloljonda visol oqshomlarida o'tirgan ekanmiz. Men avvalo Umid opam bilan Muzofot akamga baxtli bo'lsinlar, bu farzandlarini orzu havaslarini ko'rsin. Kelayotgan kelinlari ham o'zlariga o'xshagan mehribon, samimiy kelin bo'lib kelsin. Doimo baxtli bo'lsin.